qo'rqinchli ahvol mana. Yozin, qishin, yozda faqat chivin, pashsha, qishdi kuni mana bunday kanalizatsiyalar ishlamaydi. Mana qarang bu ahvollarni, qarang juda ham qo'rqinchli. Buni ichkarisiga kirib ham bo'lmaydi mana. Juda suv, hamma shunday shu axlatlar hammasi shuna kelib tushgan. Hech ilojsiz bo'lganimizdan chaqirdik. Kanalizatsiyada kelayotgan suv, mana ichimlik suvi, mana bu turbalar chirib tamom bo'lgan. Hech qanday o'zgarish yo'q. Bu 4-5 yildan beri. Ayni paytda biz axlatga to'lgan yerto'laning o'rtasida turibmiz. Fuqarolarning so'zlariga ko'ra, mazkur yerto'lada o'tgan quvurlar kundan-kunga yorilib, ayanchli ahvolga kelib qolmoqda. Bu yerdagi vaziyatni so'z bilan ta'riflash juda qiyin, chunki ayni paytda bu yerda ko'rib turganingizdek, mana bu kabi etiklar bilan yurib, vaziyatni sizlarga ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Zarratı bana bir de umumi hocatxana var bitti. Bir de bir 10 aile var, uşalarda hocatxanası yok. Aval bu zavat yatakxanası bugün. Keyin 16. yılda ötken hakimiyetken. Şunun için uşa 10 aile için hocatxana kurulgen, o yaraksız. Tuğulup taşıp gitken. Onu paşası çivin hıdın ait oturmayın. Bir yerlerine öt olmayız yazdı. Bana uşa hakimiyetken, mahallegeyim, prokuraturalara kadar şunu yazdım. Kelib deyapman, o'sha 10 ta oila uchun, mana chekkaroq joydan kichkinagina hojatxona qilib beringlar. Buni bironta tadbirkor olib shu yerda yo'ldi yo'qasi. Bir do'kon quradimi, tekislab degan ish bilan murojaat qilganman. Ular bo'ldi, opa qilib beramiz deyishadi. Kelgandan-keyin yana jimib ketadi. Shuni iloji bo'lsa agar, mana chala boshlab qo'ydi ham hojatxonani. Ana o'shani bitkasa o'zi 10 ta oila qariyalardagi. Bu katta keragi yo'q yo'l usti. Qancha aholi yashadi shu yerda? Aholi mana bunda 80 ta xonadan, unda 80 ta xonadan, bu yerda 13 ta xonadan bor, o'rta korpusda. Muammodan xabar topgan mas'ullar hududga yetib kelishdi va vaziyatni izohlashdi. Haqiqatan mana shu bizga juda qattiq sovuqlar kelganim uchun yerto'la qismlaridagi suv qavat tizimlari ko'plari muzlab qolgan, shuning uchun ishdan chiqqan o'sha tizim ishdan chiqqan kanalizatsiyaning tizimi hozir bartaraf qilinyapti. Buni kechgacha bartaraf qilinadi. Mana aholi murojaat qilgandan birdaniga bartaraf qilyamiz, joyiga borib o'zimizni mana bu BSK kompaniyalarimiz bor, 3 ta BSK kompaniyalari. Hammasi tinmay kecha kunduz ishlayapti. Joyiga borib, qizdirib, nima qilib, eritib, hammasini ishga tushirishadi. Nima hojatxona masalasi bo'yicha bularga aholi to'lovlari masalasi ko'p bo'lyapti bizda BSK kompaniyalarga, shirkatlarga kam to'lov bo'lmaganligi sababli shu hozir hojatxona to'xtab qolgan. Shuning uchun hozir biz gaplashib oldik. Men material-patsiyallarni o'zlarim o'zim qilib beraman. Keyin ishchi kuchi beraman. Tez orada hammasini bitqizib nima qilamiz? O'ylaymizki, mazkur turar joylar aholisi muammosi tez orada bartaraf etiladi.